Inson qadrini ulug'lash bugungi kunda davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri. Shu ma'noda 9-may xotira va qadrlash kuni arafasida o'tkazilayotgan tadbirlarda ushbu tamoyil yanada yaqqol namoyon bo'lmoqda. Joylarda Ikkinchi jahon urushida halok bo'lgan ota-bobolarimiz, shuningdek, mamlakatimiz mustaqilligi va tinchligini himoya qilish yo'lida jon fido etgan mard o'g'lonlar xotirasini abadiylashtirishga qaratilgan turli ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Bu kabi tadbirlar orqali yosh avlod qalbida vatanparvarlik tuyg'usi mustahkamlanib, tarixiy xotiraga hurmat ruhi yanada yuksalmoqda. Xotira va qadrlash kuni el-yurt tinchligi va osoyishtaligi yo'lida fidoyilik ko'rsatgan insonlarni yod etish, ularning ezgu xizmatlarini e'zozlashga qaratilgan muhim sana hisoblanadi. Yakkasaroy tumanida ushbu sana munosabati bilan tashkil etilgan bayram tadbiri ham ana shunday ulug' qadriyatlar ifodasiga aylandi. Tadbir davomida 200 ga yaqin Ikkinchi jahon urushi qatnashchilarining yaqinlari, mehnat faxriylari hamda faxriy harbiy xizmatchilar yuksak e'tibor va hurmat bilan qarshi olindi. Ular uchun bayramona dasturxon yozilib, samimiy tilaklar bildirildi. Bu yerda ko'rlar jamiyatidan taklif qilingan, nogironlar jamiyatidan taklif qilingan, faxriy jangchilar taklif qilingan. Shuning uchun bu menimcha juda yaxshi tadbir. Hozir ko'pchiligimizdan faqat shularga mamlakatimiz rahbariyati, tumanimiz, shaharimiz rahbariyati tomonidan bu hurmat, e'zoz degandek gap deb o'ylayman. Vatan mustaqilligi yo'lida xizmat qilish yuksak sharaf. Rauf aka Parpiyev ham umrining 50 yilini ana shunday ulug' maqsad yo'lida sarfladi. Tadbir davomida harbiylarning ana shunday fidokorona mehnatlari va mashaqqatli yo'llari yod etilar ekan, Rauf aka ham o'z hayotiy tajribalari va mehnat faoliyatlari bilan o'rtoqlashdilar. Bizlar bevosita O'zbekiston qurolli kuchlarini tashkil qilishda ishtirok etganmiz. Mana endi hozir 80 ga kiryapman. Shundan 50 yil qurolli kuchlarda xizmat qildim. Ham qurolli kuchlarda, ham chegara qo'shinlarida. Butun shu O'zbekistonda qayerda jangovar harakatlar bo'lgan bo'lsa ishtirok etdim. 8 yil urushda yurganman. Bu og'ir, qachonki shunday yodimga tushsa, ko'zimdan yoshim chiqadi. Yuqori kayfiyat va ko'tarinki ruhda o'tgan tadbir yakunida uzoq yillar halol mehnati, vafo va sadoqati bilan el-yurt xizmatida bo'lgan faxriylar munosib taqdirlanib, ularga ko'krak nishonlari topshirildi. Masuda Somiddinova, Mirsulton Oripov, Poytaxt.